E, nimaga mashinamni haydaysan a? Nimaga? Men senga haydashga qoldiruvmidim yo yuvishgami? Bitta farasi qancha turishini bilasanmi o'zi? Ha, qoshlaringga bit tushkur! Nimaga meni mashinamni orqa farasini sindirasan? Oldindagi farani sindirsang bo'lmasmidi? Umuman nima haqqing bor meni faramni sindirishga? Ha? Kelib kelib san meni mashinamga o'tirdingmi? Voy sanga emas, meni mashinamga o'tirish bildingmi? Voy bo'yningdagi zanjirga sani o'zingni bo'g'ib tashlayman, san Tarzanni! Voy maymunday u ha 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 u hu ha ha qilib o'rmonda yurishing kerak. Maymun! Voy erim sovg'a qilgandi-ku! Man nima deb javob beraman erimga? Farani kim sindirgan?